Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bizlarga bugungina qo'shilgan yangi X-Suit kostyumimizni sizlar bilan birgalikda 10800 ga ochamiz. Undan oldin esa mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Xo'p do'stlar, mana biz yangi X-Suit kostyumimizni yangi treylerini sizlar bilan birgalikda tomosha qilmoqdamiz. Va ko'rishingiz mumkin, treyleri prosta tak bomba ishlanibdi. Как бы кинолариге o'xshaydi, bilasan, vampirskiy kinolariga o'xshaydi. Odam как будто buni ichiga tushib qolib, o'sha atmosferada qo'rqib o'lib qolishini ham bilmaydigan darajada. Xo'p, propusk qilamiz. Treyleri prosta tak gap yo'q, yana jalba berib yormasin bizga treylerini ko'rganimiz uchun. Xo'p, endi boshini albatta server odam propusk bilan ochamiz. Shoshlayapman anaqa qilishga, chunki u ikkita materialchasini berdi bo'ldi. Gap yo'q. Iloji boricha yana material berdi. Agar biz ko'proq material oladigan bo'lsak, qolgani nisbatan osonroq bo'ladi. Nimaga biz X kostyumimiz neday bo'lib chiqadigan bo'lsa, kilchat ham qilib olishimiz mumkin. Bizda yana oldingi Joker Shoot X kostyumimiz ham bor. Uni ham kilchat qilib olishimiz kerak. Agar iloji boricha. Xo'p. 10 taligimiz ketdi do'stlar. Xo'p, buni bes propusk ochamiz va ko'ngilni xotirjam qilib, sizlar bilan g'iybatlashib, nima tushini ko'ramiz. O, ikkita material tushdi. Prosta gap yo, boshlang'ich yomon emas. Xo'p, sharaq-sharaq ketyapti. O, bizga mifik emotsiya tushdi. Yomon, prosta gap yo. Xo'p, bu yerda bizga nima tushadi? Material tushadimi? Monetga tushadimi? Oo, sariq materialchasi tushdi. Gap yo. Xo'p, keyingisi. Bitta qaranglar, odam ensasini qotirib, spokoyni ketadi. Oo, bizga demovoy granata tushdi. Boshlang'ich bes propusk prosta tak gap yo. Xo'p, mana shunaqa davom etamiz. Oo, bizga ikkinchi mifik emotsiya tushdi bo'ldi. Man bu Openges boshlanishida o'zidan bizga omadli kelyapti. O'ylaymanki, qolgani ham mana shunaqa dalchi omadli bo'lishini istab qolaman. Yana bizga ikkita sariq material beryapti. Chunki sariq material juda ham tushishi qiyin va buni yig'ish ham oson emas. Xo'p, bizga nima tushdi? Bitta ikkitali monetkachasi tushdi. Monetkasi tushgani ham yaxshi, chunki buni obmen qilamiz. Любой обмен qilsa ham bo'ladi. Xo'p, hozir bu yerda bizga bekorchi narsa tushgani yo'q. Yana mifik emotsiyasi ikkita dvoyka bo'lib tushyapti bo'ldi. Ramka pamkasi kerak emas, ramkasi bir g'alatidan g'alati ishlanibdi, qaranglar. Oy, bizga yana ikkitali sari monetkasi. Mana bu pinkis bo'ldi. Umuman odam zerikmaydi, bor-u. Bitta 10 taligimizga shuncha sharh, shuncha gap, shuncha anaqa ketyapti, endi qolgan tasavvur qilavering. Xo'p, 600 dan qani boshlang'ich yana bitta. Boshini nima qilamiz? Propusk qo'ramizmi? Sharaq deb. O, bizga ramka va yana ikkita mifik emotsiya tushdi va bu monetkaga obmen bo'lib ketdi. Propusk bilan o kaska tushdi. Monetkani ham ko'rishingiz mumkin, doljin davom etmoqda, chunki bizni Pauk Mobile yaxshi ko'radi. Open case qilishimizda doimo biz ehtiyotkor bo'lib ochamiz. Ishto ko'p joyda tavakkal qilganimiz uchun ham bizga ko'p narsani berib yuboradi. Odamlar ko'pincha bes propusk ochadi va ularga yaxshi narsa berishmaydi. A bizga yana monetka tushibdi. Qaranglar, kristal bilan. Keyingi 10 taligimiz, buni nima qilamiz? Propusk bilan ochmaymiz, mayli. Qancha vaqtimiz ketsa-ketsin, lekin hech qachon omadsiz bo'lmasin. Mana shu joydan skavrotkasi ham tushdi bo'ladi. Skavrotkasini qaranglar, tekstura bo'yicha juda ham ajoyib ishlangan ekan. 63 dan propusk bilan ochamiz. Qani 10 taligi. Davay, odam xijolat qilmasan, behijolat bizga ataganingni tushib bersan, men roziman. Seni polisiy roziman. Aytgancha bo'lar, biz kecha yaqinda 500 mingta bo'ldik. Endi bundan buyog'iga 600 mingtani ham, 700 mingtani ham sizlar bilan birgalikda uramiz. O'ylayman, hammasi tezda bo'ladi. Ishto 500 mingta bo'lganimiz sharofati bilan yaqin orada
Bitta katta niyabi ishni hali hech kim qilib ko'rmagan konkursni sizlarning e'tiboringizga taqdim etamiz. Faqatgina bizdan umuman uzoqlashmasdan shunchaki podeshka qilinglar. Ishda yana bitta kichkinagina yengillikcha bor. Biz yaqin orada, tez orada stream xonamni remont qiladigan bo'lsam, veb kamerada sizlarning e'tiboringizga stream boshlanadi. Havo bort ham tushdi bo'lla. Emotsiyaga prostata gap yo. 63 tip propusk bilan yana bitta propusk bilan. Yo'q. Nega? Nega propusk bilan ochilmadi? Bosib qo'ygandikmi? Xo'p, nicho. Bu narsaga achinish yo'q. Shuning uchun biz propusk bilan ochamizmi yo'qmi? Yuray siqilib ketyapti, lekin nimaga deganda bitta 10 talik kesini ochishimiz uchun gidetti 1 minutdan oshiq vaqtimiz ketyapti. E'tibor berasizmi? Bu turishda biz bu yutimizni ishlatib bo'lgancha tonggacha vaqtimiz ketib qoladi. Odam uxlab qolaman dedi. Xo'p, normal narsa tush. Demo granti yana bizga tushib berayapti. Albatta bu monetkaga aylanadi. Xo'p. Yana nima tushmoqchi ekansan? Tush atagan endi tush. O, mifig emotsiya bizga necha marta tushdi? O, keyingisida ham dvoyga tushgan ekan. Juda ham ko'p tushdi mana shu narsa. Xo'p, propusk bilan u yana shu anaqa tushdi. Oh, nechta emotsiya tushib ketdi? 3 tachami? U yana tushdi. Hammasi monetkaga men bo'lmoqda. Xo'p, yana propusk bilan 3 ta bo'ldi. Bu nima degan gap? 3 ta yana anaqa mifig emotsiyasi tushdi. Xo'sh, yana bitta narsani bilaman. Mana shu hozir bizga juda ham ko'p tushayotgan emotsiya. Qolganlarga serebroga juda ham ko'p tushadi. Tushganlar, mana shu emotsiyani tushurganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Chunki biz yolg'iz emasmiz. Davay, monetka bilan aldaya odam, alda, mana shunday qilib alda. Onasini hamsa alda, sen endi ustasi farangsan. Uh, yana ikkitali monetkasi tushdi. Tush, bir normali doljin tush. Odamni sabrimni sinama. Yana monetka. Xo'p, bas keyingi etapiga o'tib oldik. Davay, mana shunaqa harakat bilan. Dalshi. Yana mimfig emotsiyasi va biz davom etamiz. Propusk bilan. Voy! Jonadan. Mana bo'lla, mana bu omad. 10830 ga biz yangi XSuite kostyumini oldik. Uy, rahmat, pabik, rahmat. Biz monetkasidan garantiyasi bilan olganimiz yo'q. Bizga shunchaki omad tarzida tushib bermoqda. Va biz yangi XSuite kostyumini oldik. Bo'lla. Gap yo, prosta takiyim ba. Nima qilamiz? Ko'raylikchi skidkasidan, Lucky Spin'dagi skidkasi nima bor ekan. Xo'p, bu yerda sariq monetkasi, kristalli, pastasi 10 ta monetka ekan. Tepadagi skidkasi 30% li va buni biz 7 ta monetka evaziga sariq materialdan olishimiz mumkin ekan. Bizda 671 ta monetka bor. Bu yerda nima olamiz? Albatta sariq materialchasini olamiz. Xo'p. Bu yerda oshib ketdi, sal pastga tushiramiz. Yo'q, endi kamayib ketdi. Bo'ldi, 95 taligiga. Oo, 95 ta materialchasini oldik. Yomon emas. Endi biz 63 dan ochib tashlaymiz propusk bilan. Hop. Oo, dim 2 ta dvoyga tushmoqda. Oo, monetga tushmoqda. Yana monetga tushmoqda. Va yana monetga. Va bizga material. Gap yo, prosta tak imba. O, malades. Pabuk, senga rahmat, mana shu ruletkasi. Va biz ortgan monetkasiga ham sariq materialni olamiz. Oldigan. Endi biz laboratoriyaga deyapman. X kostyumimizga kiramiz. Bu yerda bizda 3 ta X kostyumi bo'ldi. Xo'p, nima qilamiz? Endi biz shu kostyumimizni vidini 3-chi uravengacha ko'tarib qo'yishimiz mumkin ekan. Buni boshlang'ich video shunchaki prosta oddiy ekan. Mifiklardan farqi yo'q, lekin kelchatiga prosta gap yo'q. Kelchati zo'r.
Ama lekin biz o'tgan yildagi X suit kostyumimizni 3-chi level qilib qo'yishga men shaxsan qarshi emasman. Bu esa keyingi planlarimizni qolib ketadi kuchaytirish. O'ylanib o'tirmaymiz. Xo'p. Bosamizmi? Ketdik. Mana 3-chi level ham bo'ldi. Va nihoyat endi biz buni kiyib ko'rishimiz kerak. Va qaranglar, mifikka aylandi, legendarki edi. Kaskani olib tashlaymiz, ultimate boshini olib tashlaymiz. Va ko'rishinglar mumkin. Oh, turishini qaranglar, turishini. Endi biz mifik emotsiyasini bir varakayga ko'raveramiz. Oh, mana shu emotsiya bizga 50-55 marta tushdi lekin. Qaranglar, orqasidan bitta xilpirab anaqa yozuvchi chiqyapti. Abonesi esa umuman boshqa tema. Qo'lidagi nayza yo'qib qoldi. Bolalar, bugungi videomiz yoqgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin.